Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Tajboz kanali. Bugungi videomizda do'stlar, sizdan so'ragan barcha texnika narxlarini ko'rsatib boramiz. Traktor T28, traktor MTZ82, Hyundai Porter, grузовой Zil, grузовой Gazel, motoroller, do'stlar, hammasidan bor. Xullas, videomizni oxirigacha ko'ring. Kanalimiz rivojlanishi uchun shu videoga like bosing. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar, do'stlar. Qanunda do'stlar, videoni ko'ramiz. Traktor MTZ82 so'ragan obunachilarimizga ishlab chiqarilgan yilni yozmagan, aytilish narxi 130 ming so'm deyilyapti. Holati zo'r. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon raqamlar 777 05 26 65 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Xo'jand. Grузовой Gazel ishlab chiqarilgan yili 1997, narxi 25 ming so'm deyilyapti, holati yaxshi. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon nomerlari 985 93 11 90 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Dushanbe. Samosval Zil so'ragan obunachilarga ishlab chiqarilgan yili 1991. Holati zo'r, amatorav 100% ishlaydi, rasvodlar yo'q, olasay deysiz. Kuzov Ramazovskiy deyapti. Narxi 26 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon raqamlar 924 44 70 74. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Xo'jand. Do'stlar, navbatdagi grузовой mashina Daewoo Labo ishlab chiqarilgan yili 1997. Holati zo'r, 4 ta balon yangi qo'yilgan, gazam yaqinda qo'yilgan ekan, aybi yo'q, olasay deysiz. Narxi 28 ming so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 988 78 30 10 shu raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzil Istaravshan. Grузовой Kia Bongo so'ragan obunachilarga ishlab chiqarilgan yili 2009. Holati zo'r, narxi 51 ming so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 926 04 91 61 shu raqamlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Manzil Xo'jand. Do'stlar, Surochno Mini traktor sotiladi, ishlab chiqarilgan yilini yozmagan, telefon qilib bilib olishlaringiz mumkin. Narxi 65 ming so'm deyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 934 44 37 05 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Dushanbe. Motoroller so'raganlarga holati zo'r. Motor akkumulyator ham yangi deyapti. Narxi 12500 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon nomerlar 903 22 22 99 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Qurgantepa. Traktor T28 so'ragan obunachilarimizga holati zo'r, kultivatsiya korchopkasi bor. Narxi 35 ming so'm deyapti. Konkretni oladiganlar bo'lsa, yana arzonroq qilib beriladi ekan. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon raqamlar 928 41 01 00 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Iltimos, behuda telefon qilmangizlar. Manzil Xo'jand. Do'stlar, navbatdagi grузовой mashinamiz Hyundai Porter, ishlab chiqarilgan yili 2006. Holati zo'r, rasvodlari yo'q. Narxi 53 ming so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 926 29 50 06 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Xo'jand. Daewoo Labo ishlab chiqarilgan yili 1998. Holati yaxshi.
narxi 34 ming somon. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon raqamlar 928 47 20 42 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Kani Bodom. Meni kombay so'ragan obunachilarga holati zo'r, narxi 17 ming somon. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon raqamlar 934 84 36 36. Manzil Jaloliddin Balxi. Traktor MTZ 82/1 ishlab chiqarilgan yili 2017. Narxi 160 ming somon deyilyapti. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali olasizlar. Telefon raqamlar 987 65 57 17. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Shahrituz. Navbatdagi texnikamiz do'stlar, Mini Combine. Holati zo'r, hamma tarafi 100% ishlaydi. Ishga tayyor, narxi 15 ming somon deyapti. Konkretni oladiganlar bo'lsa, arzonim qilib beramiz deyapti. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon raqamlar 904 88 82 60. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Iltimos, behuda telefon qilmangizlar. Manzil Mo'minobod. Traktor MTZ 82 ishlab chiqarilgan yili 1980 yil. Holati zo'r, ko'p ishlatilmagan ekan. Narxi 95 ming somon deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 927 18 00 30. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib yanada yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Xo'jand. Tangen so'ragan obunachilarga marhamat. Narxi 17 ming somon deyapti. Holati zo'r, hamma tarafi 100% ishlaydi, rasxodlari yo'q. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon raqamlar 939 99 83 99. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Dushanbe. Do'stlar, navbatdagi mashina ham Tangen. Holati zo'r, narxi 18 ming somon deyilyapti. 1 yilga dokumenti bor, 4 ta balon yangi qo'yilgan. Holati zo'r. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon nomerlar 985 71 71 73. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib yanada yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Ko'lya. Motoroller so'ragan obunachilarga ishlab chiqarilgan yili 2018, holati zo'r, aytilish narxi 15 ming somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 933 73 11 17. Manzil Kumsangir. Do'stlar, keyingi motoroller ishlab chiqarilgan yili 2011. Holati yaxshi, bir aybi akkumulyator islabi deyapti. Boshqa hamma joyi yaxshi ishlaydi. Narxi 2600 somon. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 918 55 57 95. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Qo'rg'ontepa.